بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Biroz qisqaroq mavzu bo'yicha bugun gaplashmoqchimiz. Turkum suhbatlarimizga aloqasi yo'q, dolzarb mavzularga aloqador bugungi kundagi bo'layotgan holatlar va vaziyatlarga aloqador. Islom psixologiyasi, islomdagi musulmon shaxsiyatning ruhiy ya'ni ruhiy askariy quvvatini nimalarga sarf qilishlik borasida sodda qilib aytganda haqning isboti turlaridan yoki haqni inkor qilishlik turlari to'g'risida biroz gaplashamiz. Bir yoki ikkita oyat haqida inshaalloh buni misolini keltiramiz. Bu umumiy insonlarning bugungi kundagi, umuman insoniyat hayotida ijtimoiy ong shakllantirish jarayonida odamlar yo haqni isbot qilishlik yoki haqni inkor qilishlik yoki botilni isbot qilishlik yoki botilni inkor qilishlik ishi bilan shug'ullanadi. Mana shularning ichida musulmon insonning haqni bilishligi va haqning haq ekanligiga e'tiqod qilishligi va haqni isbot qilishlik uchun bor imkoniyatini o'rtaga qo'yishligi lozim bo'ladi. Musulmon insonga botilni bilishligi va botilni inkor qilishligi, botilga botilni misol qilib haqni to'smaslikka harakat qilishi lozim bo'ladi. Mana shu qoidalar bular. Bular ruhiy tarbiya qoidalari, tasavvuf qoidalari ichida ham keladi. Xossatan bu narsa islom ta'limotlari, islom fikri maydondagi g'alabasini ta'minlagan eng asosiy qoidalardan hisoblanadi. Bularni bilib qo'yishimiz kerak. Endi hayotiy misollarda shularni ko'rishimiz kerak. Hayotiy misollardagi vaziyatimiz bizga bu narsalarni isbotlash kerak. Ya'ni hayotda yashayotgan odamlar mana shu qoidalarni bilmaganlari uchun o'zlari din, shariat nuqtai nazaridan ham qandaydir tashvishlik, g'amlik odamlar bo'lib ko'rinsalarda, umumiy ilmiy qoidalarni bilmaganlarimiz uchun ko'pincha islomga, musulmonlarga zarar yetkazib qo'yamiz. Mana shu narsalarga ahamiyat berishimiz kerak. Demak, botilni bayon qilish haq isbotidan hisoblanadi dedik. Ya'ni haqning haq ekanligini bilish turlaridan biri botilni tushunish va botilni inkor qilish, botilga nisbatan e'tiroz bildirish haq isbotlaridan hisoblanadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat bor, duo, ma'sur duolarda kelgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam duo qilardilarki, Allohumma arinal haqqo haqqon varzuqna tibaahu va arinal batila batilan varzuqna jitinabah derdilar. Ya'ni Allohim haqning haq ekanligini bizlarga bildirgin va unga tobi bo'lib ergashishligimizni nasib qilgin va botilning botil ekanligini bizlarga bildirgin va undan ijtinob qilib saqlanishligimizni nasib qilgin degan duoni qilardilar. Bu o'zlariga va ummatga ta'lim sifatida payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu duoni o'rgatganlar. Mana shu duo juda katta haqiqatlarni o'z ichiga oladi. Demak, haqning haq ekanligini bilish vojib, farz hisoblanadi. Haqning haq ekanligini bilganingizdan keyin bu haqning g'alabasiga iymon keltirishingiz kerak bo'ladi va mana shu haqqa ergashishingiz vojib bo'ladi. Ya'ni ergashishimiz vojib bo'ladi. Chunki haqning haq ekanligini bilsak-u unga ergashmasak, haqning haq ekanligini bilsak-u bu haqmikin deb odamlardan shubha, gumon bilan so'rab yursak, bu salbiy sifatlardan sanaladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga
o'sha Makka davrida ba'zi sahobalar kelib, o'zlarining yo'llarini haq ekanligiga iymonlari bo'la turib qiynalib ketdik Allohning rasuli. Bizga kelayotgan musibat, sinov, imtihonlarga sabrimiz qolmadi degan ma'noda shikoyat qilishganlarida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu shikoyat qilgan sahobalarni tanbih berganlar. Shak qilyapsanmi deganlar? Shubhadamisan deganlar? Bu haq din g'alaba qozonishligiga shubha qilyapsanmi deganlar? Mana bu dars. Haqning haq ekanligini bilganimizdan keyin haq ustiga imtihonlar kelishligini ko'z ustimizga olishimiz kerak. Ha, eyvalloh deyishimiz kerak. Boshimiz ko'zimiz ustiga deyishimiz kerak. Haq yo'lda yurar ekanmiz, albatta haqning dushmanlari ro'yobga chiqadi. Shuning uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Allohumma arinal haqqo haqqon dedilar. Ey Allohim, haqni haq qilib bizga ko'rsatgin. Varzuqna tibaahu, unga tobi bo'lishlik bilan rizqlantirgin dedilar. Haqning haq ekanligini bilish kifoya emas. Unga tobi ham bo'lishimiz kerak. Haq ekanligimizni bilganimizdan keyin bu haqqa shubha qilmasligimiz kerak. Savol beryapti ba'zi odamlar, ro'mol masalasida, hijob masalasida undoq bo'ldi, bundoq bo'ldi, sizni pozitsiyangiz nima deb so'rayapti. Bu savol aslini olganda tagidan har qanaqasiga ma'nosini burib to'g'ri tushunishga harakat qilgan taqdiringizda ham bu savol berayotgan odamlar meni kimligimni yaxshi biladi. Bu savol berayotgan odamlar meni musulmon ekanligimni va musulmon shaxsiyat